Shumida? Ha, shu aytdimku, hamma narsasi bor, bolalar o'yinchog'i, narsalari. Buni выбор i yozda basseynlar, hamma narsasi optimal, ham arzon, ham chiroyli. Bularda уже anaqa boshlanib ketdi. O, hali dekabrga qarab вообще odam ko'rmagan narsalar bor bu yerda. Zo'r. Har ishdan qaytishib bir narsa olib ketamiz bu yerdan. Shu выбор bormi Toshkentda? O'yinchoqlar qarab. Voy, man bu hozir kelin bo'lib tushgan uyimga judayam mos. Manimcha, bunaqalardan Toshkentga olib kelsam kerak. Shunaqa zo'r, chiroyli narsalar bor. Mana bularni qaranglar, необычный ranglilardan bor ekan. И mana bunaqa choyniklardan ham bor ekan. Uyimga olishim kerak edi. Hozirgi sovuq havoda limon choylarni damlab ichishga qaranglar, qanaqa asal. Oyijon o'zlariga mana bunaqa фужер lardan oldilar mehmonlarga. A man esa, to'g'risini aytsam, mana bunaqalarni qanaqadir boshqacha yaxshi ko'raman. Oho, pastda ham выбор zo'r ekan. Mana buni qarang. Ajoyib. Бытовой texnikalar, blenderlar, chopperlar, kam kishili termoslardan tortib hushtak chalib chaqiradigan choyniklargacha bor ekan. Приправа lar solishga qaranglar, qanaqa необычный idishlar bor. Ayollar juda ham yaxshi ko'rishadi. Undan tashqari taxtakach deysalarmi, tuz idishlar, yog' idishlar. Bu yoqda makaronlar uchun, orqada esa сковородка deysalarmi, xullas, oshxona uchun nima kerak bo'lsa, необычный hammasidan bor. Voy, man bu hozir kelin bo'lib tushgan uyimga judayam mos. Manimcha, bunaqalardan Toshkentga olib kelsam kerak. Shunaqa zo'r, chiroyli narsalar bor. Mana bularni qaranglar, необычный ranglilardan bor ekan. И mana bunaqa choyniklardan ham bor ekan. Uyimga olishim kerak edi. Hozirgi sovuq havoda limon choylarni damlab ichishga qaranglar, qanaqa asal. Oyijon o'zlariga mana bunaqa фужер lardan oldilar mehmonlarga. A man esa, to'g'risini aytsam, mana bunaqalarni qanaqadir boshqacha yaxshi ko'raman. Oho, pastda ham выбор zo'r ekan. Mana buni qarang. Ajoyib. Бытовой texnikalar, blenderlar, chopperlar, kam kishili termoslardan tortib hushtak chalib chaqiradigan choyniklargacha bor ekan. Приправа lar solishga qaranglar, qanaqa необычный idishlar bor. Ayollar juda ham yaxshi ko'rishadi. Undan tashqari taxtakach deysalarmi, tuz idishlar, yog' idishlar. Bu yoqda makaronlar uchun, orqada esa сковородка deysalarmi, xullas, oshxona uchun nima kerak bo'lsa, необычный hammasidan bor.